Jaloliddin aka, mumkinmi bironta borman? Assalomu alaykum. Akam, qanaysiz? Yaxshimisiz? Sog'omisiz? O'zlaringiz yaxshimi? Sog'liklar yaxshimi? Qanday xursandchiliklar u, ha? Duo qilib yuribsizlarmi? Hammamiz xalqimizga faqat duo qilinglar akam. Ha, bitta omin qiling bo'lmasa. Omin. Xo'ja aka, nima niyat qilgan bo'lsa, niyatlarga yetsin. İşlerini rivoji bersin. Xalqimizga, hammalarga rahmat. Omin. Alloh akbar. Aytganingiz kelsin, rahmat, salomat bo'ling. Xudoga shukr. Ha, mana Xudoni bergan kuniga alhamdulloh qilib, mingdan ming shukronalar qilib, mana xalqimizning duosini olishga harakat qilib yuribmiz, akam. Qo'ldan kelguncha inshaalloh. Yanga, assalomu alaykum. Qanaysiz? Yaxshimisiz? Sog'omisizlar? O'zingiz yaxshimi? Qanday xursand bo'lib duo qilib yuribsizlarmi yanga? Qanday xursandchiliklar xalqimiz borasida fikringiz qanday ko'rsatuv bo'yicha qanday fikringiz yanga? Men ishonmagandim, mana shunchalik xalqimiz yordam berganlarga, xayr ehson qilganlarga rahmat. Sizga ham rahmat, mana qo'llab-quvvatlab rahmat yangam, salomat bo'ling. Kim nima niyatda yordam bergan bo'lsa, niyatlariga yetsin. Safarda yurganlari safarda bexatar bo'lsin. Amin. Bemorlarni dariga shifo bersin. Farzand talablar bor yangi yana. Farzandlarga farzon ato yetsin albatta. Asobi mana shu xalqimiz. Niyat qilgan bo'lsa, niyatlariga yetsin. Amin. Yine xursandchilikdan bir unu kelmayapti-da bilaman endi bir xursandsiz yani. Keyin ham yaxshi bo'ladi degan umiddamiz. Albatta ana shu kim nima niyatda albatta bizni qo'llab-quvvatlab turayotgan bo'lsa albatta kim nima niyat qilgan bo'lsa niyatlariga yetsin. Amin. Amin. Allohu akbar. Aytganingiz kelsin yanga. Inshaalloh, albatta. Ular bizga bir beribdi, Allohim ularga inshaalloh ming beradiga Allohimdan so'rab qolamiz. Albatta, har bir qilingan xayriya ehson bemukofot qolmaydi. Inshaalloh Allohning o'zi dargohida qabul qilib, inshaalloh ajr va savobini beradi degan umiddamiz va albatta do'stlar, mana ustakalarimiz mana shu ishlarni tugatib ketishibdi, mana ko'rishingiz mumkin, mana bu qilgan ishlarimiz mana berlarni juda ham chiroyli qilib stejga qilib ketishibdi va albatta bugun bitta eshigi qolganda mana shu eshikni ham olib keldik. Jaloliddin aka, mana shu eshikni akam bir akaxonimiz Musofir shahrida yuribdilar, yaxshilik va ne'mat ko'rsatuv nomidan mana shu akaxonimiz mana shu eshikni xayriya ehson qilishdi va albatta mana shular haqiga bir duo qiling. Ko'r bir xursand bo'lasizsin. Va albatta yanada boshqa xalqimiz ham qo'llab-quvvatlab turishadi degan umiddamiz. Allohim, nima niyat qilgan bo'lsa, niyatlariga yetsin xalqimizga. Bizlar sevgan aka xonlarimiz, hammalari niyatlariga yetsin. Amin. Bizlarga xayr ehson qilgan bo'lsalar. Amin. Hammalariga rahmat. Amin. Alloh akbar. Aytganingiz kelsa. Mana bu qilgan ishlarimiz do'stlar, mana ko'rishingiz mumkin. Azizlar, mana bu oshxonamiz, oshxona uzunligi 5, 5 ga 3 bo'ldi, uzunligi 5, eni 3 metr, 5 ga 3 ta. Qo'limizdan kelguncha mana shu yerda chiroyli qilib berishga harakat qildik va albatta do'stlar inshaalloh yanada qo'llab-quvvatlab turasiz degan umiddamiz. Mana bu yerlarni chiroyli qilib stejga qilishgan, mana bu esa tandirxonasi, mana ko'rishingiz mumkin tandirxonasini mana buni ochishgan, ya'niki tutun mana shu bemalol chiqib ketishi uchun